Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz dinlovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Giyohvand kelin. Ilhom xotin qizlarga suyagi yo'q, juda yengil tabiat, aniqrog'i duch kelgan ayol bilan yurib ketaveradigan xotinboz ekan. Buni Shahzoda bir yil davomida gaplashib yurgan paytida anglagandi. Buning sababini so'rasa, men ko'nglimdagi qizni izladim shuncha yil. Mana topdim. Bundan keyin hech qaysi qizga qaramayman deb so'z berdi. To'y oldi, qaynona bo'lgach, bu yerning odatida qalin berilishini eshitib, o'g'li bilan janjal qildi. O'zbekda qiz qurib qolganmidi senga? Qalin berib Tojikdan qiz olamizmi endi? Bu gaplarni eshitgan Shahzoda ota-onasiga iltimos qildi. Qalin olmanglar. O'sha pulga ular mebel olishsin. Bu yerdan mebelni olib ketish ham azob-ku. To'y o'tgach, kelinni Marg'ilonga olib qaytishdi. To'y kechasi yo'q, kelin uyda. Ilhom yigitlar bilan yigit bazmida. Tunda Ilhomning telefoniga qizlar qo'ng'iroq qilib, SMS yozib tinch qo'yishmadi. Shahzoda turmush o'rtog'i o'z va'dasi ustidan chiqolmaganini, qizlar bilan aloqasini davom etayotganini angladi. Kelinning yuz ochtisi, kelin salom o'tgandan keyin kelinning onasi, qarindoshlari uylariga ketishdi. Shundan keyin qaynona o'zini kasalga solib yotib oldi. Shahzoda yugurib yelib qaynonaning xizmatini qilar, biron gap topishmasin deya o'lib tirilardi. Ammo qaynonaning kelin bilan bir tillik ishi yo'q edi. Ayam nega kasallar degan savoliga Ilhom oyimni davleniyalari bor. To'yda bo'lgan qarzlarni uzganimiz yo'q. So'rab kelishyapti deb javob berdi. Shunda Shahzoda bo'ynidagi qimmatbaho 1000 dollarlik zanjirini chiqarib qaynonasiga uzatdi. Ayajon oling. Qarzlaringizni o'zing. Hali pulli bo'lsak, Ilhom aka menga boshqasini olib beradilar. Qaynonaning yuzi yorishdi. Asli kasalning bahonasi o'sha zanjir bo'lsa nima deysiz? Kunlar o'tardi. Qaynona ular yashaydigan xonaga eski divan kiritib qo'ygandi. Bir eshigi siniq shifonerni esa bir haftadan keyin ovsini olib chiqib ketdi. Bu bizniki. Qaynam bir hafta tursin deb iltimos qilib olgandilar. Kiyim kechaklar hammasi stolda sochilib yotibdi. Shahzoda mol parast emasdi, ammo qaynonasining bu qilmishi unga og'ir botdi. Buning ustiga ovsinning oyingiz mebel qilmadi-da. Mebel qilishlari kerak edi degan pichinglari yuragiga borib tegardi. Shahzoda oxirgi kursda o'qiyotgandi. Qishki imtihonlarni topshirib kelgach, kelin kuyov Rossiyaga ishlagani jo'nashdi. Bir yil ishlab, joy olib chiqamiz. Rossiyaga borgach, ishlab, topgan pullarni kimga jo'natish masalasida ham yana janjal bo'ldi. Farg'onada Shahzodaning xolasi yashardi. Har tomonlama kelin kuyovga yordam berayotgandi. O'ziga to'q yashar, katta ishda ishlardi. To'ydan keyin Shahzodaga ziyofat tashigan jiyanim yaqinimga ko'chib keldi deb xursand bo'lgandi. Ammo odam isi yoqmagan qaynonaga xolaning kelishi ham yoqmagandi. Xolamga jo'nataylik. Joy olayotganda pul yetmasa, berib ham turadilar. Meni oyimga jo'natamiz. U seni mayda-chuyda pulingga zor emas. Ikki orada janjal chiqib, oxiri Ilhom zo'r chiqib, pul qaynonaga jo'natiladigan bo'ldi. Ilhomning o'zidan boshqa 3 jigari bor edi. 4 devda yigit biron ish bilan shug'ullanmasdan uyda yurishardi. Qaynona bolalarini bitta o'zi ulg'aytirgan. Eri ancha yillar oldin vafot etib ketganligi sababli o'g'illarining rayiga qarar, indamasdi. O'zi esa ertalab bozorga jo'nar, ko'kat olib sotardi. Yosh bolalarni uyda tashlab bozorda bo'lgani uchunmi bolalar istagan ishlarni qilib, yomonlarga qo'shilib, yomon ayollarning yoniga borib ulg'aygandilar. Bu narsa 2 yildan keyin aniq bo'ldi. Shahzodadan avval to'yi bo'lgan ovsinida ham farzandi yo'q edi. Shahzoda ham 2 yildirki farzand ko'rmayotgandi.
buning sababini surishtirishdi. Albatta, Moskvada qaynonadan uzoqda. Tekshiruvlar natijasida kiyovda xlamidioz, brutsilioz, trixomonad, ureoplazma viruslarining borligi, viruslar shamollashni kuchaytirib, erkaklik quvvatining 0 ga tushirib tashlagani aniqlangandi. Bu degani nasl qoldirish imkoniyatidan mahrum degani edi. Ammo chiqmagan jondan umid degan maqol bor elimizda. Shahzoda o'zi qanchalik qiynalsa-da, turmush o'rtog'ining davolanishiga katta e'tibor berdi. Shunday bo'lsa-da, Ilhomboy ayollarni yo'ldan ozdirishda xormay tolmay faoliyat ko'rsatayotgan ekan. Bu safar ijara uyda birga yashaydigan Xurshida degan qiz bilan shahzodaning dugonasi bilan sirlashgan edi. Buni sezib qolgan shahzoda erini bu qizdan ajratmoqchi bo'lib, boshqa ijara uy topadi. Bundan xabar topgan Xurshida Ilhomdan ayrilgisi kelmay, ularning ustiga militsionerlarni olib keladi. Hujjatlar tekshirilganda Ilhomning vizasi uzaytirilmaganligini bilib, uni deport qilishdi. Suddan keyin spesprayomda 40 kun saqlashdi. Bu yer turmadan ham battar edi. Uchrashgani qo'yishmas. Oborgan narsalaringni 1000 martalab elakdan o'tkazib, titkilab keyin topshirishardi. Ilhom shahzodaga telefon qilar. Bu yerda qaynatilgan makarondan boshqa narsa yo'q. Yeyishga biror narsalar keltir derdi. Ular bir xonada 7 kishi bo'lsa. Shahzoda har kuni 7 kishilik ovqat olib, erining oldiga borardi. Har kuni 7 soat navbatda turib, peridacha tashirdi. Kechqurun soat 7 da qaytgach, tuni bilan ovqat tayyorlab, tongda Kurski vokzalda sotar. Bir blok sigareta, oziq-ovqat olib yana tushda navbatga borardi. 40 kun deganda shahzoda erining chiptasini olib, o'sha yerning boshliqlaridan iltimos qilib, samolyotga o'tirg'izib, O'zbekistonga uchirib yubordi. O'zi ham ketish uchun chipta olishga puli yo'q edi. 2 oy o'zining chiptasi uchun ishlab, erining ortidan uyga yetib bordi. Hayot qiziqda. Tojikistonlik kelin O'zbekistonda yashayotgani, turmushga chiqqani uchun har 6 oyda viza tayyorlatishi kerak edi. O'sha vizasi bo'lmagan odamlar yurtdan zo'rlik bilan chiqarib yuborilganligini ko'rganman. Vizaning narxi ham anchagina. Shahzodaning vizasini muddati o'tgandi. Qaynonasidan pul olib, muddatini uzaytirmoqchi bo'lgandi, qaynona Ayyuxonno solib shallaqilik qildi. Oyjon, biz bir yilda sizga 3000 dollar yubordik. Men sizdan 100 dollar so'rayapman-ku, ko'p emas. Ammo yil davomida barra-barra olgan dollarlarning bir tiyini ham qaynonaning qo'lida yo'q edi. O'rniga katta bir daftarni chiqarib, kimga qachon qancha pul berganini o'qib bera boshladi. Menga sizlarni bir tiyinglaringiz kerakmas. Mana falonchi 500 oldi. Beradi. Katta o'g'il. Pismadonchi 600 dollar oldi. U ham beradi. Kichik o'g'il. Daftar olish berish ro'yxati bilan to'la edi. Ammo bir tiyin pul chiqmadi. Buning o'rniga Ilhom xotinini oyimga tik gapirding deya to'qmoqladi. Yana Farg'onalik xola shahzodaning joniga oro kirib, borib viza muddatini uzaytirish uchun pul berdi. Shu ahvolda ular qishi bilan tancha atrofida o'tirib, birgina uyga o't yoqib, vaqtni o'tkazishdi. 4 o'g'il uydan chiqmas. Televizor ko'rib yotishdan charchashmas edi. Shahzoda 1-2 marta eriga biron ishning boshini tuting deb gapirsa, oraga qaynona tushdi. Ha deb o'g'limni tergay bermang. Menga tinchlik kerak. Bir-birda non bilan qorni to'yadi bolaning. Ha deb siqishtiravermang. Axiri shahzoda erini ota-onasining uyiga olib kelib, davolamoqchiligini aytdi. Va ular Tojikistonga yashagani borishdi. 0% bo'lgach, hech bir vrach yurak yutib, Ilhomni davolashni bo'yniga olmasdi.
Shahzodanın ota-onasi vrach bo'lishgach, izlay-izlay bir mashhur vrachni zo'rg'a ko'ndirishdi. Davolanish boshlandi. 6 oy davolangach 12% natijaga erishildi. Ilhom bu yerda yashagisi kelmay, Marg'ilonga ketvardi. U yerda esa yana eski hammom, eski tos. Birlari ikki bo'lmadi. Qaynonaning homiyligida 4 bahodir yalqovlar uyda yotib zerikmas. Biron ishning boshini tutay deyishmasdi. Shahzodaning iltimosi va yolvorishi bilan yana Tojikistonga kelib, Ilhom davolana boshladi. 5 oy davolandi. Natija endi 46% ga chiqqandi. Ilhom, zerikdim. Uyga ketaman deb turgan. Shahzoda ham kiyim-kechaklarni yig'ib turgan paytda birov telefon qilib qoldi. Onasi tashlab ketgan chaqaloq bor. Shahzoda olmaydimi? Oyisi bu gapni aytgach, Shahzoda turmush o'rtog'iga qaradi. Siz olishga rozi bo'lsangizgina men olaman. Menga otasiz bola kerakmas. Tashlab ketmayman desangiz, o'z bolam bo'ladi desangizgina o'rtaga tushaman. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Erta bir kun meni ham, bolani ham tashlab ketadigan bo'lsangiz, olmayman bolani dedi. Men senga shunaqa ablahga o'xshaymanmi? Qaynona bo'lsa, qiz bola bo'lsa olaveringlar. O'g'ilni xudo o'zlaringa bersin. Shu gap bilan er-xotin qo'ng'iroq qilgan ayol aytgan manzilga borishdi. Chaqaloq 6 oylik. Buning ustiga onasi bolani tushirish uchun dori ichgan. Og'irligi 1 kilo ham yo'q edi. Buning ustiga ko'chaga tashlab ketilgan ekan. Harorati tushib ketgan. Bekor olishga rozi bo'libsizlar. Odam bo'lmaydi bu. Harorati tushib ketgan. Miyasiga qon quyilgan deyishdi shahzodaga. Ammo shahzoda vrachlarga bolani QVSga solishni kecha kunduz o'zi yonidan ayrilmasligini aytib iltimos qildi. Neontologlar shahzodaning ko'ngli uchungina bola bilan shug'ullana boshladilar. Shahzoda 2 oy bolaning yonidan qimirlamadi, uxlamadi. Uxlab qolsa, bola o'lib qoladigandek tuyulaverdi. Bolaga plazma, plazmol, qon, har xil zarur tibbiy yordamlar ko'rsatilib, bola 2 kiloyu 800 gram, deyarli 3 kilo bo'lgan payti uyga olib chiqishdi. Har kuni kasalxonada yotaverasanmi? Zerikdim men deb shoshirgan Ilhom bolani uyga olib kelishgach, endi ketamizga tushib qoldi. Dadasi, bola hali nimjon. Yo'lda perevalga chidarmikan? Keyin bola chala tug'ilgan. Bunaqa bolalarga prenan beriladi. Bir kutsa ancha pul. Marg'ilonda ishlamasak, bolani qanday boqamiz? Shu yerda biroz qolaylik. Bolani biroz suyagini qotiraylik. Keyin boramiz deb shahzodaning qilgan tavallolari qumga suv quygandek besamar bo'ldi. Ilhom xotini bilan bolasini tashlab ketvordi. Shahzoda uning bu qilig'idan xafa bo'ldi. Ota-onasining oldida yuzi shuvut bo'ldi. Biron narsa deyishga beti yo'q edi. O'zingni tanlab-tanlab topganing deyishlari aniq edi. Shahzoda bola 8 oylik bo'lganda Marg'ilonga bordi. Bu arada Ilhom bir qiz bilan yurayotgan ekan. Bu gapni o'zi aytdi. Yo uni ding, yo meni ding degan gapga. Men u bilan birga bo'lganman. Uylanmasam meni qamatib yuboradi degan bahonani qildi. Ilhomni olib ketib Toshkentda birga yashay boshlashdi. Ammo ikkisi ham ishlamaganlaridan keyin bolaga sut olish, ro'zg'or yurgizish juda qiyinlashib ketdi. Har kun shahzodaning onasi bankdan pul jo'natardi. Pul 1-2 kun kelmay qolsa, yeyishga non topmay o'tirishardi. Bola kasallanib kasalxonaga tushdi. Shuni kutib turgandek Ilhom yana Marg'ilonga ketib qoldi. Kasalxonadagi bola bilan xotiniga dori-darmon olishda yordamlashish u yoqda tursin, o'zining ketayotganini ham bekitdi. Xullas bo'lmaydigan odam bahona izlarmish. Sal narsaga arazlab ketadigan erkak erlik qilmaydi. Shahzoda kasalxonadan chiqib yana ota-onasining uyiga qaytdi. Axir bolaga olinadigan prenanning bir qutisi $30 tursa, 3 kunga zo'rg'a yetardi.
ota-onasidan boshqa uni qo'llaydigani, yordam beradigani yo'q edi. Marg'ilonlik qo'shnilar shahzodaga telefon qilib, erining uylanganini aytishdi. To'y-poy qilmadi. Faqat yuz ochdi bo'ldi. Eringiz o'sha Surayyosiga uylandi. Bu gap kasal bola ustida g'amgin o'tirgan shahzodaga qanday ta'sir qilganini tasavvur qila olasizmi? Tasavvur qila olmaysiz. Chunki ayol bolani deb kecha-yu kunduz kasalxona yugurib, bolaning jonini saqlab qolish uchun harakat qilib yurgan bir paytda men ablah emasman degan ablah bir suyuq oyoqni qo'yniga olib, kayf safo qilib yursa. Bandasi oyoqda tursin, Xudoyam kechirmasdi bu ishni. Bunaqa paytda har qanday ayolning ham xo'rligi kelishi aniq. Mening o'sha buzuqdan qayerim kam. Nega bu ishni qildi degan fikr miyasini parmalardi. Bolasi bilan ovunib yashayotgandi. Ammo eridan telefon raqami borligi uchun kundoshi unga har kuni yozib, yuragini kuydirardi. Surayyo deganning onasi turmushidan ajralgan. 3 qizi bo'lib, uning 2 qizi turmushga chiqib ketgan. Surayyo o'tirib qolgan qiz ekan. Qiz ona ishga ketgan payti Ilhomni uyiga kiritar, kayf safo qilib yurishgan ekan. Va nihoyat Surayyoning bo'yida bo'lgan. Bundan xabar topgan Ilhom uylanishga majbur bo'lgan. Seni sotilgan do'xtirlaring menga nohaq ayib qo'yishgan ekan. Mana xotinim homilador bo'ldi-ku deb telefonda shahzodaning asabini qo'zirdi. Siz davolanib, keyin uyingizga ketdingiz. Bunaqa holda bola bo'lishi tabiiy, ammo sizda virus bor. Bola tushish ehtimoli ko'p bo'ladi bunda. Aytilganidek, bola 5 oylik bo'lib tushganida esa shahzoda uzoqdan turib bir baro qildi deb gunohini ko'tarishdi. Goh eri, goh kundoshi unga yozib janjallashishardi. Kunlarning birida hayit kuni kundoshi bir rasm jo'natdi. Ilhom oyog'iga xinadan gul naqshini chizgan. Kundoshi maqtanib yuborgandi. Seni biror marta oyog'inga shunaqa maroq bilan rasm chizganmidi Ilhom? Ilhomning rassomlik qobiliyati bor edi-da. Ertasiga Ilhom xotini bilan qovushgan videosini jo'natdi. Qara, biz Surayyo bilan qanday huzurda yashaymiz. Bunaqa SMS'lar ko'paygani sayin shahzoda asabiylashar, yuragi to'lib yig'lar, o'zini qo'yarga joy topa olmasdi. Uxlamoqchi bo'lar, ammo uxlay olmasdi. Keyin bir ampula dimidrol tomirga uradigan bo'ldi. Oni uyqu kelib uxlab qolar, uyg'onganida esa asabiyligi tarqab, muloyim tortib qolardi. Kunlar o'taverib, dimidrol 2-taga, keyin 3-taga yetdi. U bilan uyqu kelavermagach, bir ampula tramadol qo'shildi yoniga. Davomi bor. Muallif Rano Markulova. Hikoya Odnoklassniki sahifasining hikoya va qissalar guruhidan olindi. Bizdan uzoqlashmang. Bizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.